Hormanglar. Mana bu boksimiz. Usta akalarimiz uchun. 1, 2, 3,5 deydigan bo'lsak, bunaqasiga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 metr ekan. 7 metrga 3,5 metr. Яма si bor, tayyor. Faqat ijaraga beriladi, narxi ham qimmat emas. Eng asosiysi, bilasizlar, qayerda joylashgan? Ximpromni ro'parasida. Trassada joylashgan. Toshkent Chirchiq qatnaydigan joy. Mana moshin yo'l. Mana Toshkentdan keladiganlar. Mana xuddi shu boks. Hozir ikkinchisiga kiramiz. Oldida bemalol парковка lari ham bor, стоянка lari ham bor. Vau, ikkinchisi kafellangan ekan, a? Subhanalloh. Отопление si ham bor ekan. Zo'r. Darvoza ko'tarilib tushiriladi-da. Bu ham xuddi shunday 3,5 metrga 1, 2, 3, 3,5 metrdan ko'proq ekan bunisi. Demak, uzunligi 7 metr ekan, a? Да. Освещение lari ham zo'r ekan. Yoz, kuz, qishlarda ham ishlasa bo'ladi. В целом kanalizatsiyagacha bor ekan. Раковина, qo'lni yuvsa bo'ladi, yana дальше больше. Отопление qismi. Xuddi shunaqa boks qidirib yurgan aka ukalarimizga jo'natib qo'yamiz. Kelsin, ko'rsin, olsin, maza qilib ishlasin.